Ana. Juhar. Nurere. Baqlajon. Baqlajon. Ababus. Tarvuz. Badabus. Alixon, bu nima? Abisi. Molodes, abi. Zamana. Sabz. Tarvuzni qo'y chiqana. Voy, assalom mena, jona. Abisi. Voy, assalom. Juhara. Dadada. Juhara. Dadada. Ana. Zamana. Sabz. Zamana. Omana. Buni zo'raytaman. Baqlajon. Baqabon. Siyoh rang. Sovsa. Siyoh rang. Majid. Sariq. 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 Majid. Siyoh rang. Sovsa. Siyoh rang. Sovsa. Ana. Olov rang. Olov. Majid. Sariq. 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 Rangni ham chiqaryaptimi? Sariq. Qizil. Qizil. Qani qizil? Ana qizil. Yashil. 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 Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Ana yashil. Ana. Besh. Chun. Chun. Ay, sari toy bola. Qanaqa qildi Farida? Vo xudo. Yangi chaqaloq. Qanaqa qildi?